Alaykum, obunachilar. Andijon bozorida BYD Champion 605 kilometr, 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Чехол poli holatlari, tiniq holatda, salon holatlari chiroyli holatda turibdi. Buni orqa qismlari o'zi, orqa qismlari chiroyli holatda ekan, obunachilar. Mana lyuk holatlari, panorama. Mana orqa qismlari. Yurganni qancha dedingiz aka? Yurganni 30 ming, 25 500 dan berar ekan. Oldinlari бронеплёнка qilingan. Бронеплёнка qilingan ekan. Круговой тонировка. Salon laminati bor. Salon laminat. 100 kilometrga qancha benzin aka? Benzinmi bu? Tok ekan. Elektromobil. Tok bilan qancha yuradi? 605 kilometr. 605 kilometr. Nomeringizni aytib qo'yasiz. 90 141. 90 141. 67 90. 67 97. Kerakli ma'lumotlarni yana obunachilar egalaridan olaverasizlar.